Assalomu alaykum, Surxondaryo viloyatidan kelgan vatandoshimiz. Moshinalarni ancha o'zgartirib, tuning qildirdilar. Bu moshinaga video registrator kamerasini qo'yib turishdi. Video registrator o'rnatildi, obturatori qo'yildi. Motori sulenniy qilingan, glushitel nasosi o'rnatilgan. Aldığı Amerikan kefare. Aynı Ablisovke. 906. Pager. Polni salon matri akra print. Chrome knopke. Mercedes deflektor. Tablolar kılındı arkali. Yenge çıkan ahirgi modellardan Mercedes 205 bar qo'yildi. Richak qo'yildi. Mercedes rul o'rnatildi. Soatlar o'zgartirildi. Avarinki knopka, tarpetkiga chexol. Pulni abzor oladigan video registrator. Salonidagi chexol. Karazer magnetofon, USB o'qiydigan adaptörler bilan azini ko'rib shu mashinaga yiqadigan okalarni ko'zi quvonib tursa, bitta narsalarni olib bu yog'ini ko'rsatamiz, xudo xolisa. USB fleshkalar o'rnatiladigan joy, kartalar, provodlar turadigan joylari bor. Magnetofon o'rnatilgan. Antiradar. Esdan chiqib qolganda esda tutib turadigan chip o'rnatilgan. Tablani yonish. Polni salon patsetkalari oppoq qilingan. Определено местоположение. O'ngga burasi ovozni baland qiladi, chapga burasi pasaytiradi, tepaga knopkani qisa popkadan popkaga oladi, oldinga oladi. To есть orqaga qisa orqaga popkaga oladi, o'ng tarafga qisa keyingi ashulla, chap tarafga qisa orqa ashulla. Shunaqa navrotlari qilingan. Hop, plus minusli richak o'rnatilgan, bittasida pobeda signal, ruldagi signal boshqacha o'zini radnoyi. Ana PRNDlari yonadigan qilingan. Hamda zapaski narsalar qo'yiladi. Zaryadga qo'ysa bo'ladi. Endi buni biz yopishtirmagan edik. Okam ishlarini yaxshi ko'rar ekanlar. Shu narsani yopishtirib olganlar. Climate control o'rnatilgan elektronni. Hammasi ishlaydi. Kondisioneri yoqamiz, kondisioneri o'chiramiz. Mana bu havoni salondagi havoni aylantiradi i ko'chadan ko'chadagi havoni aylantiradi. Hammasi ishlaydi xolos. Gabaritni yoqsa, polni knopkalari oppoq yonadi.
Saatlerini patsetkasi yonishini ko'p odamlar so'raydi. Soatini patsetkasi ham yonadi. Rasmlarini olganmiz. Biz ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, yarkilashib qiralashyapti. Kunduz kunicha bilinmayapti, qorong'uda, lekin oppa bo'lib yonib turadi. Xullas, nastrenani tushirmaydigan rangli qilingan, holatga keltirilgan. Start stop o'rnatilgan. Xromovi pedalli, magnitofonga rulli ulangan ishlaydi. Chap tarafga dalni ham ulangan. Mana plus minusga avtomat korobkani mexanika holatidagi hozir mexanika holatiga o'tdi. Mashina balandligi chiqayotganda qiynalsa, ozgina oborot kerak bo'lsa, mexanikaga o'tkazib, plusni bossa, plus knopkani bossa, agar tablodan o'zgaradi. Minus knopkani bossa, skorsi pastga tushadi. 1-chi, 2-chi, 3-chi yurayotganda 5-chi skorsgacha chiqadi. Klient kontrolni o'chirib turamiz. Ko'rdik, tushuntirdik, ko'rdinglar. Ancha hamma narsa haqida ma'lumot berib o'tdik. Video registrator oldi orqani zapis qiladi. Svetodiodli salonga Xudo xolasa mashina chiroyli holatga keltirildi. Kesinlikle Xudo xolasa sizlarga ham shunaqa navoratlar qilib beramiz. Nomerlarni yozib qoldiramiz. Mashinaga qiziqadigan yaqinlarga bexijolat jo'natib yuborishingiz mumkin. E'tibor uchun rahmat. Kommentariyada har xil gap so'zlarni yozadigan yosh ukalarimizga maslahatimiz: tilga ehtiyot bo'linglar.